Assalomu alaykum, shina ishqibozlari. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Mana Uzman 19 400 talik agregat sudraydigan mashinamizga balon Megavandan balon qo'yamiz. Megavanga rahmat, balonlari чёткий. Transmatic deganni oldinikidan qo'yganmiz. Bu rosa zo'r tomon, seriyasi zo'r, balon yumshoq. Keyin muzlamalarda ham qotib qolavermaydi. Где-то 4-5 reys bo'ldi, hali yangi, xudo xohlasa. Balon Megavanga rahmat. Biz 2017-yildan beri, 2017-2018 adashmasam, vodiydamiz. Ana shu balon Megavandan balon qo'yamiz. Hammalaringga rahmat. Yaxshi kunlaring ko'p bo'lsin. Salomat bo'linglar.